Dasturimiz davom etadi. Davlatimiz rahbari bosh qomusimiz qabul qilinganligining 29 yilligi munosabati bilan ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Unga ko'ra jazoni ijro etish muassasalarida jazo o'tayotgan hamda qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 182 nafar shaxs af etildi. Jizzax viloyatidan muxbirimiz lavha tayyorlagan. Jinoyat kodeksining turli moddalari bilan ozodlikdan mahrum etilib, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga o'tganligi sababli O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoniga binoan af etilgan 182 nafar shaxsdan 8 nafari Jizzax viloyatidagi manzil koloniyalarda jazo muddatini o'tayotgan edi. 1980-yilda Jizzax viloyatining G'allarol tumanida tug'ilgan Dildora Abduhakimova ham bir vaqtlar bilib bilmay qilgan xatosi qimmatga tushishini o'ylab ko'rmagan. Qilmishi sabab 7 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum etilgan Doraning hali 1 yil 6 oy muddati bor edi. Bugun u Jizzax shahridagi 29-son manzil koloniyasidan ozodlikka chiqmoqda. Endi ozodlikda asosiy vaqtini oilasi uchun ajratishni, halol mehnat qilib 3 nafar farzandlarini el koriga yaraydigan qilib tarbiyalashni o'z oldiga maqsad qilib olgan. Qilgan ishlarimdan pushaymonman. Men qilgan ishlarim uchun men farzandlarim juda ko'p azor chekdi. Ularning har bir o'tgan kuni men uchun eng katta, juda ham katta saboq men bolalarim hayot shunchalik qiynalgan uchun. Bundan buyog'i Xudo xohlasa o'sha farzandlarim uchun to'g'ri tarbiyalab, jamiyatga foydasi tegan insonlar qilib yetkazishga Xudo xohlasa bor anaqam bilan kuchim bilan kurashaman. Bekzod Raimov ham bilib bilmay jinoyat yo'liga kirib qolib, unga nisbatan 4 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanganda, endi 19 yoshni qarshilaganda. Qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon yigit bugun 22 yoshida 30-son manzil koloniyasidan ozodlikka chiqib, oilasi bag'riga qaytdi. Prezidentimizga rahmat, shunday yengilliklar qildilar bizga. Qilgan jinoyatimdan pushaymonman. O'tgan shuncha vaqt davrida qilgan jinoyatimni qanday salbiy tomonlari kelib chiqqanini his qildim o'zim. Kelajakda Xudo xohlasa o'zimiz hunarimizni yo'lga qo'ya, bir ishlab chiqarishlar qilib, oilamga, ota-onamga, yurtboshimga arziydigan bir xizmat qiladigan farzand bo'lib yetishamiz Xudo xohlasa. Yaxshi xizmat qiladigan yigit bo'lishiga, endi xato qilmaslikka, adashmasligiga harakat qilamiz oilaviy. Mana to'ylar qilishni niyat qilib o'tiruvdik, Xudo xohlasa mana shu nasib bo'lsa to'ylar qilishni birgalikda vatanimizga yaxshi xizmat qilishlikni niyat qilib bo'lamiz. Berilgan imkoniyat sabab bugun af etilgan ushbu shaxslar bilib bilmay qilgan xatolarini chuqur anglab, kelgusida jamiyat va davlat taraqqiyoti uchun halol mehnat qilishlari ham qarz ham farz sanaladi.